assalomu alaykum kunlik masala darslarimizni o'n ikkinchi kuni ellik oltinchi masala agar xirzantemaning qo'sha jarayonida ishtirok etgan spermiylarning xromosomalari tuxum hujayra va markaziy hujayraning xromosomalaridan ikki ming yetti yuztaga kam bo'lsa hosil bo'lgan urug'lar sonini aniqlang hosil bo'lgan barcha hujayralar urug'lanishd ishtirok etgan demak biz bu yerda qancha tuxum hujayra qancha markaziy hujayra yoki bo'lmasa qancha spermey ishtirok etganini ham bilmaymiz tuxum hujaraning xromosoma to'plamidan boshlaymiz chunki bu yerda xromosoma to'plamlari solishtirilmoqda tuxum hujayraning xromosoma to'plami n holatda bo'ladi markaziy hujayraning xromosoma holati esa diploid ya'ni ikki n holatda bo'ladi masala shartida aytilmoqdaki spermeylarning xromosomasi ya'ni jarayonda ishtirok etgan spermiyaning xromosomasi tuxum hujayra va markaziy hujayranikidan ko'ra ikki ming yetti yuzta kam demak markaziy hujayra va tuxum hujayraning umumiy spermiylari umumiy birgalikda uch n to'plamli bo'ladi ana endi spermiylar bizda tuxum hujayrani urug'lantirish uchun bitta spermiy ishtirok etadi markaziy hujayrani ham urug'lantirish uchun bitta spermiy ishtirok etadi ya'ni jarayonda bu yerda ikkita spermiy qatnashadi va har bir spermiy n to'plamli bo'ladi demak bizda spermiylarning umumiy ikkita spermiyni xromosoma to'plami ikki en bo'ladi masala shartiga binoan biz tuxum hujayra va markaziy hujayraning xromosoma to'plamidan spermiyaning xromosoma to'plamini ayiradigan bo'lsak 2700 kelib chiqyapti 2700. demak n to'plam 2700 bo'lmoqda odatda bitta bu umumiy nechtadir spermiyadagi xromosomalarning holati bu hozir odatda bitta spermiyada, ya'ni xirzantemaning spermiyasida 18 to'qqizta xromosoma bo'ladi bizda esa ikki ming yetti yuzta xromosoma mavjud ekan biz demak spermilarni sonini topib olamiz ikki ming yetti yuzni bo'lamiz to'qqizga uch yuz bo'ladi demak bu yerda har bir n holat uch yuzga teng ekan bizdan so'ralayotgan narsa hosil bo'lgan urug'lar sonini toping deyilmoqda demak ushbu jarayonda uch yuzta mujo ishtirok etgan chunki har bitta holatni biz uch yuz deb qabul qildik uch yuzga teng bo'ldi uch yuzta tuxum hujayra ishtirok etgan ekan va uch yuzta tuxum hujayradan uch yuzta urug' hosil bo'ladi to'g'ri javob a variant ellik yettinchi savol tog' olchaning gullarida hosil bo'lgan spermiyning xromosoma soni tuxum hujayra va markaziy hujayranikiga nisbatan ikki yuztaga kamroq qo'shi r'lanishda ikki yuz ellikta urug' hosil bo'ldi urug'lanisha ishtirok etmagan spermining xromosoma sonini toping deyilmoqda xuddi yuqoridagi masalamizga o'xshab ketadi bu yerda ham spermiyning xromosomasi tuxum hujayra va markaziy hujayranikidan ikki yuztaga kamroq ekan va bizda hosil bo'lgan urug'lar soni aytilyapti chunki spermiylarni qanchadir qismi jarayonda ishtirok etmagan demak ikki yuz ellikta urug' mavjud har bitta urug' uchun ikkitadan spermiya ketadigan bo'lsa umumiy jarayonda besh yuzta spermiya qatnashgan bo'ladi bu qatnashgan spermiylar soni ana endi bizda ikki yuz ellikta urug' hosil bo'ldimi albatta ikki yuz ellikta urug' tarkibida ikki yuz ellikta tuxum hujayra bo'ladi va ikki yuz ellikta markaziy hujara ham ishtirok etgan jarayonda tog'olchada tuxum hujayrasi ya'ni en to'plami sakkizga teng bo'ladi ikki en to'plam markaziy hujayra o'n oltita xromosoma saqlaydi demak har bitta tuxum hujayrada en holatda sakkiztadan xromosoma bo'lsa umumiy ikki yuz ellikta tuxum hujayraning ikki mingta spermisi bo'ladi ana endi ikki yuz ellikta markaziy hujayra bor har birida o'n oltitadan xromosoma bo'lsa ikki yuz ellikta markaziy hujayrada to'rt mingta spermi to'rt mingta xromosoma bo'ladi umumiy tuxum hujayra va markaziy hujayraning xromosoma holati olti mingta ekan olti mingta xromosomasi bor ekan ana endi bu umumiy tuxum hujayra va markaziy hujayraning xromosomasi bo'ldi bizda besh yuzta spermiy jarayonda ishtirok etgan ya'ni qo'shirlanish jarayonida har bitta spermiyning xromosoma soni sakkizta bo'ladi chunki spermiylar ham tuxum hujayrasi singari en toplamli bo'lganligi uchun demak jarayonda ishtirok etgan spermiylarda xromosomasi to'rt mingta ekan masala shartida aytilyaptiki re tuxum hujayra bilan markaziy hujayraning spermiysi yani tuxum hujara bilan markaziy hujayraning xromosomasi spermiylarnikidan ikki yuztaga kamroq ikki yuztaga ko'proq demak spermining xromosomasini biz x deb qabul qilsak ya'ni bilmaymiz desak umumiy spermiylarni biz ishtirok etgan spermilarni xromosomasi to'rt mingta ekanligini bilamiz üçün, ultimate, umumi, bila, sperminin, sperminin bu yerda qanchadir qismi ishtirok etmagan hamdir o'shaning uchun biz olti mingta umumiy tuxum hujayra bilan markaziy hujayraning xromosomasidan spermiylarnig umumiy spermiylarni xrmosomasidn ayrsak ikki yuz kelib chiqyapti masala shartida bu aytilgan ikki yuztaga kam deyilgan shunda ixni topadigan bo'lsak bizda ikning qiymati besh ming sakkiz yuz bo'ladi besh ming sakkiz yuz bu umumiy spermiylarni xromosoma soni bizda ishtirok etgan spermilarni xromosomasi esa to'rt mingtani tashkil qilyapti chunki besh yuzta spermi ishtirok etgan ularda to'rt yuzta xromosoma bor shunda bir ming sakkiz yuzta xromosomali spermiylar ishtirok etmagan bo'ladi to'g'ri javob b variant yani. ellik sakkizinchi masala noma'lum o'simlikning bitta murtak xaltasidagi xromosoma soni to'qson oltita bo'lsa oltmish beshta endospermadagi xromosomalar sonini aniqlang bizda murtak xaltasi bitta murtak xaltasi bu sakkiz en to'plamli bo'ladi demak ushbu o'simlikning sakkiz en to'plami to'qson oltita xromosoma saqlaydi ya'ni murtak xaltadagi xromosomalar soni to'qson oltita ekan bi shu o'simlikning n to'plamini topib olamiz demak biz to'qson oltini sakkizga bo'lishimiz kerak bo'ladi o'n ikki kelib chiqdi ya'ni mana shu noma'lum o'simlikning en to'plami ya'ni gaploid to'plamida o'n ikkta xromosoma mavjud ekan ana endi bizda endospermdagi xromosoma holati so'ralmoqda endosperm uch en holatli bo'ladi va endospermda xromosomalar soni o'ttiz oltita bo'ladi chunki en holat o'n ikki bo'lsa o'n ikkini uchga ko'paytirsak o'ttiz olti bo'ladi bitta endospermda o'ttiz oltita xromosoma bo'lsa bizda umumiy oltmish beshta endosperm mavjud oltmish -tə beshta endosperm tarkibida esa 2340 ming xromosoma bo'ladi to'g'ri javob a variant 59 masala noma'lum o'simlikning murtak xaltasidagi xromosomalar endospermnikidan ko'ra 65 beshtaga ko'proq shu o'simlikning yuzta chang donachasidagi xromosoma holatini aniqlang demak bizda murtak xaltasi bu 8 n to'plamli bo'lgan hujayralar yig'indisi endosperm esa uchn to'plamli hujayralar hisoblanadi masalada aytilmoqdaki murtak xaltasidagi xromosomalar endosperm xromosomalaridan oltmish beshtaga ko'proq shunda endosperm murtak xalta sakkiz n endosperm uch n ayirganimizda oltmish beshta xromosoma bo'lyapti demak besh n to'plam oltmish beshga teng bo'larkan n to'plami esa o'n uchga teng bo'ladi ushbu noma'lum o'simlikning gaploid holatida o'n uchta xromosoma bor ekan bizda so'ralmoqda yuzta chang donachasidagi xromosomalar bitta chang donachasi ikkita hujayradan tashkil topgan bo'ladi bu yerda yirik hujayra vegetativ hujayra bo'lib u chang nayni hosil qiladi va kichkina hujayra generativ hujayra bo'ladi va u spermiylarni hosil qiladi vegetativ hujayra en to'plamli bo'ladi generativ hujayra ham en to'plamli bo'ladi demak chang donachasidagi ikkita hujayra umumiy ikki n to'plamli bo'ladi ushbu o'simliknig n to'plami o'n uch bo'lsa ikki n to'plamida yigirma oltita xromosoma bo'ladi bitta chang donachasida yigirma olti xromosoma bor bizda esa yuzta chang donachasidagi xromosomalar soni so'ralmoqda javob ikki ming olti yuz bo'ladi to'g'ri javob b variant oltmishinchi masala olxorining gullaridai mikrosporasit va megasparasitning xromosomalar soni teng agar qos yakunida yə bir yuz ellik to'rt hosil bo'lgan bo'lsa urg'lanishda qatnashmagan spermiyning xromosoma sonini aniqlang deyilmoqda mikrosparasid bu ikki to'plamli hujayra megasparasit ham ikkini to'plamli hujayra bizda aytilyaptiki mikrosparasit va megasparasitning xromosomasi teng demak ushbu o'simlikda teng miqdordagi mikrosparasit va megasparasitlar bo'lgan o'shanda ularning xromosomasi bir biriga teng bo'ladi va masala shartida aytilmoqdaki bir yuz urug' hosil bo'ldi demak bir ta urug' hosil bo'lgan bo'lsa bir ta ellikta bo'lgan bir yuz ellikta megasparasit bo'lgan chunki bitta urug' hosil bo'lishi uchun bitta megasparasit hujayra ishtirok etadi megasparasitlar soni bir yuz ellikta bo'lsa bizda mikrosparasit ham bir yuz ellikta bo'ladi chunki ular son jihatdan tengligi masala shartida aytilmoqda ana endi bitta ya'ni megasparasiddan sakkizta ya bitta mikrosparasitdan bitta mikrosparasitdan sakkizta sperma hosil bo'ladi bizda esa bir yuz ellikta mikrosparasit bor demak bir ming ikki yuzta jarayonda spermiy hosil bo'lgan bu umumiy spermiylarni soni va bizda bir yuz ellikta urug' bor bitta urug' uchun ikkita spermi ishtirok etadi bir yuz ellikta urug' uchun esa uch yuzta spermi ishtirok etgan umumiy spermilar soni bir ming ikki yuzta shuni uch yuztasi jarayonda ishtirok etgan qolgan to'qqiz yuzta spermiy jarayonda ishtirok etmagan har bitta spermiyda olxorida yigirma to'rtta xromosoma bo'ladi ya'ni olxo'rning en to'plami yigirma to'rtga teng to'qqiz yuzta spermining xromosomalar sonini topamiz 900 ni 24 ga ko'paytiramiz 21600 bo'ladi to'g'ri javob a variant e'tiboringiz uchun rahmat yana mana shunday masala yechimlarini o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling